ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء بل احياء عند ربهم يرزقون بسم الله الرحمن الرحيم ابو يحيى الليبي رحمه اللهنه شهاداتي فضيلاتي حقيقه 40 حديث نوملي kitabini dars navbatdagi yetib kelgan hadisimizni soni o'ttiz uchinchi raqamdagi hadisga kelib to'xtadik hop endi bu hadisni sallavhasi mavzusi babun amila qolilan va ba deb turib bergan ya'ni ozgina amal qilib turib ko'p ajr qozonib ketgan kishi ozgina amal qiladida ko'p ajr qozonib ketadi ya'ni bu nimada bo'ladi hozir buni biz bilamiz mana o'ttiz uchinchi raqamdagi hadis ibn azib roziyallohu anhudan keladi aytadi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga temir bilan niqoblangan bir kishi keldi hadid deb aytiladi yani, ya'ni bu yerda yuziga temir niqobni taqib olgan kishi bo'ladida shunda aytadi ey rasululloh men jang qilaymi yoki musulmon bo'laymi deydi shunda rasululloh aytadiki musulmon bo'lgin keyin jang qilgin deydi haligi odam musulmon bo'ladi keyin jang qiladi hatto qatl qilinadi rasululloh aytadiki amila amilaa ozgina amal qildi ko'p ajrlandi deb turib aytadi mana buni buxoriy rivoyat qilib keltiradi lafz buxoriyniki va yana muslimda ham kelgan ho'p endi bu hadisda hozir foydalarini ham o'qiymiz endi o'zimiz ham mana bir ikkita foyda aytsak ham bo'ladi qarang bu odam kelib turib hozir musulmon bo'laymi yoki bo'lmasa jang qilaymi deb aytyaptida de. demak hali kofir bo'lgan holatda bo'lganda kofir bo'lgan holatda bo'lgan musulmon bo'laymi yoki bo'lmasa o'zi jang qilaymi deganda ikkalasini ham rasululloh jamlayaptilarki musulmon bo'l keyin jang qil deyapti demak islomsiz agar jang qilsa uni foydasi yo'q shu narsa kerak demak bizga ozgina amal qilib ko'p ajirlandi deganda yana bu odam hali hech qanaqa boshqa amal qilmaganda shu keldi faqat jihodda oz amal qildi shu bilan shahid bo'lib jannatni qo'liga kiritib ketdi hop endi ayrim kalimani ma'nolari bor ekan mana bil muqamahadi deb keldi yuqorida ibn asir nima degan ekan uni siloh bilan o'ralgan degan ekan va yana aytiladiki boshiga dubulg'a kiyib olgan baydo baydo bo'ladi kaska bo'ladi deganda u huzo ma'nosida huzo chunki bosh qino o'rni deb aytyapti qino degani shu niqob o'rni ya'ni bosh o'zi saqlaydigan o'rinda endi hadisni ayrim foydalari birinchi navbatda alloh subhanava taoloni fazli keng ekanligi chunki mana shu qatl qilingan odamga jannatni ikrom qilib beryapti va hamda katta savobni ham beryapti zero amali oz bo'lishi bilan birgalikda battol aytadiki muhallab aytgan mana bu hadisda dalil bor olloh subhanava taolo katta savobni ozgina amalga beradi ozgina amalga beradi katta savobni beradi deb aytyapti ya'ni shu bilan qolgan bandalardan afzal bo'lib ketadi degan shu bilan qolgan bandalardan afzal bo'lib qoladi ikrom qilib turib fazilat qilib turib beryapti ho'p ikkinchi navbatda jihodni savobi va hamda allohni yo'lida shahid bo'lish savobi nihoyatda katta ekanligi albatta bu iymondan keyin bo'lyapti chunki uni boshqa o'zi solih amali ham ma'ruf ham bo'lgan yo'qda noma'lumda hozir yuqoridagi odam shahid bo'lib ketdi boshqa hech qanaqa bir amal qilganligi ma'ruf emas hech qanaqa ma'lum bo'lgan yo'qda ho'p uchinchi navbatda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam insonlarga ya'ni insonlarni hidoyat topishiga va hamda ularni jahannamdan qutqazishlikka nihoyatda haris bo'lgan nihoyatda haris bo'lgan shuning uchun ham rasululloh nima qilib jo'natildi hadiya yo'l ko'rsatuvchi bo'lib jo'natildi la jabiya jabiya degani haligi soliq oluvchi bo'lib yig'uvchi bo'lib jo'natilgani yo'q jabiya degani haligi bu narsani birovdan undirib oladigan deb aytiladida unaqa bo'lib jo'natilmadi rasululloh chunki ya'ni, yani kishini islomga yo'llab qo'yardi jangni boshlashdan oldin ya'ni yo'llab qo'ydi deb aytaylik u yuqoridan hozir yo'llab qo'ydiyu yuqorida hali bir kishini islomga yo'llab qo'ydi balki jihodni o'zi ilk maqsadi u insonlarni da'vat qilish va hamda ollohni diniga ularni olib kirish mana shu asosiy maqsadi ho'p to'rtinchi foydasi qolgan amallardan tavhidni oldinga qo'yib muqaddam qo'yishlik bor chunki mana shu tavhid bilan najot va hamda muvaffaqiyat hosil bo'ladi beshinchidan kishini islomga kirishini yengilligi ham bor yuqoridagi kishida bemalol islom kirib ketyapti va tavhidni tushunyapti osongina tushunyapti demak insonlarni unga salomatlik ustida yo'llashlik mana shu narsa ham bor ya'ni insonlarni yo'llashlik kerak tavhidga hatto buni xilofi zohir bo'lgunigacha ya'ni mana buni xilofi zohir bo'lgunigacha degani mana zotu anvat hadisda kelganda yani u kelgani kabi deb qo'yyapti ya'ni zotu anvat hadisi borku haligi odamlar bir daraxtni oldidan o'tib qoladi bizga ham zotu anvat qilib bering ya'ni shunaqa bir baraka talab qiladigan daraxt qilib bering deb turib aytilganda xuddi shunaqa narsa zohir bo'lib qolgan endi shunaqa zohir bo'lgunigacha odamlarni iloji boricha nima salomatlikka yo'llanaveradi demoqchilar va yana ularni holatini mana shu islomda zohirga ko'ra yurgizish zohirda musulmonmi bo'ldi ichiga kirgizib sen o'zi tavhidni bilasanmi yo'qmi o'zi kofirni kofir deysanmi yo'qmi deb turib bunaqa qib timiskilanmaslik kerakda bu timiskilanadigan odatda u o'zi aslida hovorizni fe'li bo'ladida bunaqa qilib sen o'zi bilasanmi tavhidni bilmaydi o'zi bu odamlar ko'pchiligi shunaqa bo'lib qolgan hozir mana ba'zi odamlarni holati ko'pchilik odam bilmaydi unaqa holatni bunaqa holatni tavhidni bilmaydi vahodikazo deb turib bir pasda halii berishga harakat qiladida ya'ni shu qalbni o'zi buzilganligini alomatida o'zi demak shuni aytyaptiki islomdami bo'ldi zohiriga qarab turib hekkizilaveradi yuqorida ham kishi musulmon bo'lami nima qiladiga bo'ldi musulmon bo'l deb turib aytib qo'ydiku mana shu holat bizga kerakda vadam an mana tafsilot haqida so'rashlik bilan imtihon qilmaslik kerak tafsilot haqida so'rashlik bilan imtihon qilmaslik kerak oltinchidan jihodga tezroq shoshilish bor va hamda iymondan keyin shahodatni talab qilish bor qarang mana oltinchidan jihodga tez shoshilish bor va hamda iymondan keyin shahodatni talab qilish bor lekin bu yerda kutishni shart qilmaslik kerak bo'ladi ancha vaqt o'tkazay tayyorgarlik ko'ray keyin qilaman deydigan narsa yo'qda yuqoridagi kishi unaqa qilmadidi ashu tayo taroyuz deb qo'yiladi kutish bir vaqtni poylash bunaqa narsa yo'q shart qilmadi va kechiktirmadi li ajri tarbiya tarbiya va shunga o'xshash holatiga kechiktirmadi deyaptida tarbiya bo'lishi kerak oz ilm olish kerak keyin jihodga chiqish kerak shunaqa bo'lib qolgan hozir mana masalan ba'zi odamlarni bahonasi shuda jihodga chiqaver endi desangiz hozir ilm bilan chiqish kerak ekan ko'pchilik adashib ketyapti ketayotgan va hokazo deb turib ya'ni jihotdan qolishga harakat qiladida o'zi aslida jihod maydoniga o'zi ilm talabida borish kerak o'zi aslida birinchi maqsadini shu qo'yib oladigan bo'lsa qolgani bo'lib ketadi mana yuqorida ham gapirdiyu yana biznikilar qanaqa qilib chiqib oladi shu jihodga boradida haligi shahid bo'laman deydigan maqsadi bo'ladi bo'ldi qolgan hamma yo'ni tashlab qo'yadi ech narsa qilmaydi na bir qur'on o'rganadi na bir tajvidini tuzatishga harakat qilsa na u bu narsa mayli endi haligi jihodiga bog'liq bo'lgan bir snaper yoki bo'lmasa biron bir qurol yaroq mutafajirot boshqa boshqa narsalarni ham o'rganmaydida shuyuraveradi masalan ibotiga boradi boradi keladi vaqt o'tadi qoladi shu vaqt o'tib o'tib ketadi ha necha yildan beri jihod qilyapsan besh yil olti yildan beri hech narsa o'rganmagan masalan bu uyat holati deb aytiladida shuni aytyapti ya'ni bu yerda jihod kechiktirilmaydi jihodni tezroq qilmaveradi lekin shu bilan birgalikda o'zi bir narsa o'rganib ketishi kerakda shuning uchun imom ahmad nima degan deb aytganu ilmni beshikdan tortib to qabrgacha o'rgan deb ho'p endi yettinchi foydasi jang sabablarini ushlash bu amrun jibili tabiatda bor bu tabiatda jang sabablarini ushlash tabiatda bor unda musulmon ham kofir ham bir xil islom ham uni iqror qildi hali rad qilgan yo'q sen tavakkul qilmayapsan deb islom kelib turib rad qilgani yo'qda demak hozir jang sabablarini ushlash degani nima yuqoridagi kishi masalan niqob taqib keldiyu bo'lib ham boshiga haligi dumuglar taqib olani kaska deymizda mana ho'p keyin yana aytyapti bu narsa allohga tavakkul qilishga zid emas tavakkulga zid emasda bu narsa kishi keldi vaholanki u temir niqob taqib olgan bil hadid degani temir taqib olgan temir bilan o'ralib olgan edida ho'p keyin islomga kirdi jang qildi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam holatingni o'zgar deb turib sen boshqacha bo'lib ol deb turib aytgani yo'q demak sabablarni ushlashlik bu tavakkulga zid emas ho'p endi mutafariqot ulamolar turlicha qilib keltirganligi yuqoridagi hadisga turli sallavhalar bergan mana imom buxoriy babun rohimlo solihun qital jangdan oldin solih bo'lgan amal deb turib aytganda qarang jangdan oldin yana bir solih amal bor ibn ibni solih amal nima islomda shu ya'ni islom diniga kelish tavhid yuqorida bunga ishora qildi hop ibn hibbonda keladi quyidagi jihodni fazilati haqidagi bob ostida keltirgan zikrul deb keltirgan demak ibn i qarang keltirganligini bayon bor bu yerda degan islom dinida jihod qilish oldingi gunohlarni buzib tashlaydi tashlaydieb aytyapti ana shu havbat deb aytiladi o'zi oyatda ham kelganu u huban kabiro deb ya'ni gunoh deganda masiyat demak islomdan oldingi gunohlarni kechirib tashlaydi buzib tashlaydi de deyapti huba degani mana jamu jaa havba deb beribdi -de. lekin bu yerda bu gunoh deganda xullas nima bo'lsa ham hop endi aytyaptiki mana ibn hi aytyaptida mana da, bu katta bir imom zikr qilganida yaxshi bir sinchiklab tekshirishlik bor chunki shak shubha yo'qki jihod kitobi sunnatda dalil kelgani kabi gunohlarni mag'firat qiladi lekin mana shu kishi deb aytyaptii yani, yuqorida hadisda kelgan kishi ya'ni bu odam mushrik bo'lib turib hayratda qolib o'zi halok bo'lay degan edi keyin bu odam musulmon bo'ldi zero islom oldingi gunohlarni kechirib tashlaydi shu halok bo'lay jar yoqasida turganida ya'ni o'lsa jahannam ketardi mana olloh taolo aytganidekayting ey muhammad alayhissalom kofir bo'lgan kishilargaki agar ular tiyilsa ya'ni shu gunohlardan kufrlardan tiyilsada ularga oldin o'tganlari mag'firat qilinadi bo'ldi oldin o'tgan gunohini mag'firat qiloradi demak oldingi gunohlarni kechiradigan narsa u islommi yoki jihodmi bayhaqiy mana shunda m bob ajratib keltirgan ekan endi bu yuqorida lekin shunday so'roq holatida qoldiribdida ya'ni islom hozir hamma narsaga kafforat bo'lib ketyaptimi yoki jihodmi ikkalasi hamda ikkalasi ham shunday bo'ladi chunki nimaga islom o'zi aliislom yajubu maqobla degan hadis bor undan tashqari jihod ham juda o'zi boshqa yuqoridagi hadislarda ham keldiyu ikkalasi ham bo'lib ketadida bayhaqiy bo'lsa quyidagi so'zi bilan bob ajratib keltirgan nima degani ekan mana babun man yuslimu, bir kishi musulmon bo'lsada shu joyda ollohni yo'lida qatl qilinadigan bo'lsa deb turib yuqoridagi hadisni keltirganda ya'ni u odam mana jannatga kirib ketdi ho'p alhamdulillah bu mavzuyimiz endi yani, tushunarli endi yani, keyingi mavzu bhaq kalimani ochiq aytishni fazli bor haq kalimani ochiq aytishni fazli bor va yana shahodatni talab qilish va yana jangsiz shahodatga erishishni talab qildi ya'ni erishishni fazilati bor erishishlik ham bor deyaptida demak haq kalimani ochiq baland aytishni fazilati bu birinchidan ikkinchidan shahodat talab qilish uchinchidan jangsiz ham shahodatga yetsa bo'ladi ho'p buni hozir mana o'tamiz o'ttiz to'rtinchi raqamdagi hadis jobiy ibn abdullohdan keladi roziyallohu anhu aytadi rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdi shahidlarni sayidi hamza ibn abdul abdulmuttalib va yana bir kishiki degan hamza ibn abdul muttalib degan demak hozir hamza ibn abdul muttalib o'zi jang maydonida shahid bo'lgan kishilardan va yana bir kishi u kishi qoma ila jair zolim bo'lgan bir podshohni oldiga boradi uni buyuradi uni qaytaradi ya'ni bu degani amri maruf nahiy munkar qiladi u podshoh bo'lsa uni qatl qiladi mana shu shahidlarni ensayidi deb aytilganda mana hokim rivoyat qilgan va isloii sa degan bahaqiy uni taqib qilgan taqib qilib tekshirgan quyidagi so'z bilan asifar la yudro manhua bu endi matndagi haligi san'atdagi kishini aytyaptida asifar yoki asofar la yudro manua kim ekanligi noma'lum deyapti xotib bag'dodiy tarixi bag'dod kitobida keltirgan ekan va toborani mo'jamil avsod ibn abbosdan keltirgan shayx alboniy uni hasan degan haysamiy mujmaa kitobida keltirgan toboroni avsodda keltirgan unda bir zaif bo'lgan shaxs bor xullas hadisda zaif bo'lgan shaxs bor lekin shu eplab seplab hasan darajasiga chiqarsa bo'lar bo'larekanda amal qiladigan darajaga chiqarsa bo'lar ekan mana shayx alboniy hasan debdiu ho'p endi hadisni ayrim foydalari bor bu yerda shu foydalardan birinchisi ollohni sherini martabasini oliyligi bor va rasulullohni sheri ya'ni bu kim hamza ibn abdul abdulmuttalif roziyallohu anhu mana shu kishini oliy martabasi bor ikkinchidan haq kalimani jahriy aytganni martabasi ham oliy hisoblanarekan va hamda shahidlarni saididan biri hisoblanar ekan uchinchidan amri maruf nahiy munkar qilishni ham fazilati bor qarang demak bu ilmga bog'liq o'zi va hamda shahodatni talab qilish bobidan bir bob o'zi shahodatni talab qilish ham amri maruf nahiy munkarga tegishlida chunki o'zi jihod amri maruf nahi munkarni ustiga qurilganda o'zi aslida shu demak u jihod bir vosita lekin asl bo'lgan narsa a ilm bo'lib qolyaptida baribir hop jasos aytadilar دمي وعلى ذلك ينبغي أن يكون حكم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أنه متى رجاء نفعا في الدين فبذل نفسه فيه حتى قتل كان في أعلى درجات الشه شهداء دمع ما نشون يقرا يعني ماني يقارضي حدث إن ما نشونه حكمه وزنا jonini fido qiladi deyapti mana jonini fido qiladi hatto u odam qatl qilinadi shahidlarni darajalarini eng kattasida bo'ladi shunda eng kattasida bo'ladi demak qarang bir foyda bo'lsa keyin o'zini qurbon qilish kerakda arzimagan joyda ham o'zini qurbon qilmaslik kerak aytdikku masalan haligi shu kofirga zarar beraman deb turib rossiyani ham shu metrosiga kiradida piq etib portalatadi uchta to'tta odam ketadi hech kimga zarar bermaydi boshqa hech narsa qilolmaydida ya'ni quruq o'ziga ziyon bergan qoladi xolos sal tuziroq joyni borib qil misol uchun o'sha banklarni qil boshqa joyni qil boradi kichkina joyda piq etib portlatadi uchta tutta odam o'ladi hech kimga foydasi yo'qda sal tuziroq joyda qilish kerak deymanda ya'ni aytmoqchi bo'lganim ya'ni foydasi bormi qilish kerak ho'p to'rtinchidan demak shahidlik ham jayg qimasdan eng oliy darajasini qo'lga kiritish mumkin ekan bu fazilat baribir ollohniki xohlaganiga beradidabeshinchidan ma'rufga buyurish va munkardan qaytarish joiz ekanligigarchi unda nafsni ulfatlashtirish bo'ladigan bo'lsa ham va hamda qatlni amalga oshirish bo'lsa ham valaysa zalika min nafsi ila tahluka bu nafsni halokatga otish bobidan emas bu nafsni halokatga otish bobidan emas yettinchidan tahridu nabiy sallollohu alayhi ummatahu ala kaffi zulmi rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zini ummatini zolimni zulmini tiyib qo'yishlikka undashi bor va yana nima bor va haqni lozim tutib qo'yishga ularda buyurishi bor ya'ni haqni lozim tutinglar deb turib aytyaptida ularga ya'ni zolim bo'lgan kishilarga ularga e'tibor bermaslik ularga suyanmaslik bor adam rukun deb aytiladi ya'ni ularga suyanmaslik kerak bular ham bizga o'xshagan odam deb turib suyanmaslik kerak ya'ni bizdagi odamlar shunaqa bo'lib qolganda ha o'zimizni ruslardan qo'ymasin deydida masalan yosh kattalarni holati shu rus kim unga nima qilib berdi misol uchun dinini yo'qotib berdi katta katta ustozlarni yo'qotib berdi endi shunga rahmat aytib yuradida masalan rahmat deydida qo'lini nu'matga qo'yib rahmat deydia uzun qilib bu ana yani shu ishkal tarafida bizdagilarni ishkal tarafi shu ho'p sakkizinchidan ollohni yo'lida shahid bo'lishlik bu haris bo'lishlik kerak bo'lgan yani eng maqsadlarni kattasidan bo'ladi haqiqatda odam haris bo'lishligi kerak chunki ollohni yo'lida shahid bo'lish eng katta o'zi maqsadda odam o'zi shuni maqsad qiladi o'zi shuning uchun o'zi kitobni ham hop payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana shunday amir ya'ni buyuruvchi odamni zikr yeah. qilgani yo'q nima qilib zikr qilmadi mana famva akrom ya'na bir kasb bu deb turib zikr qilgani yo'q deyaptida kasb deb zikr qilmadi ya'ni bunday deb aytsak bo'lar ekan maksaban sivah deb aytsak ham sivah desak unda illoh ma'nosi bo'lib qoladi ya'ni buni bir juda ham ulkan bir martaba deb zikr qildi deganday ma'no kelib chiqadi ya'ni rasululloh sallallohu <seinled> alayhi vassallam undan boshqa bir maksabni mana shu buyuruvchi uchun zikr qilmadi ya'ni haligi amru ma'ruf qilib nahiy munkar qiladigan odamga mana shundan boshqa kasb qiladigan narsasi yo'q u shu bilan ne'matlandi shu bilan mukarram bo'ldi deb aytyaptilar ho'p to'qqizinchi foydasi quvvatul yaqini bil maal rohbata fil hal qoida gapda bu ham yaqini bil maal rohbata fil hal qarang ajoyib bu iymonga taalluqli bo'lgan qoidalarda maal oqibat oxirat ya'ni oxiratga yuzga yuz ishonch bo'lib iymon nihoyatda baquvvat bo'lishi hozirgi holatdagi qo'rquvni yengillashtirib tashlaydi hozirgi holatdagi qo'rquv yo'q bo'lib qoladi demak iymon baquvvat bo'lsa o'zi jihodni arzimas narsa deb biladida o'zini masalan fido qilib borish arzimas deb biladidamana buyuruvchi qaytaruvchi ya'ni amri ma'ruf qiluvchi nahiy munkar qiluvchi haqni ochiqla aytdi nimaga oqibatini go'zal bo'lishiga va hamda boradigan joyi yaxshi ekanligiga aniq ishonch hosil qilganligi uchunda ho'p o'ninchidan shahidni sifati kofirlar jangda o'ldirgan kishiga xos emas ekan shahidni sifati kofirlar jangda o'ldirgan kishiga xos xosemas farubba maqtulin ba'zida zulman, zulman qatl qilingan kishi bo'ladi shahid deb hisoblanadi garchi uni qatl qiluvchisi musulmon bo'ladigan bo'lsa ham endi o'n birinchisi azmu qarorlarni qodir bo'lgan odam olishi ruxsatni olishdan ko'ra avlo bo'ladi qani azimat bo'lgan holatda <muchos> mahkam bo'lgan holatlarni iloji boricha qattiq turgan holatlarni olishlik ruxsatni olishdan avlaroq bo'ladi garchi ruxsat joiz bo'lsa ham hozir ham masalan haq kalimani aytmasdan aytmasa ham bo'ladiyu boshqalar aytyaptiyu undayyu bundayyu deb turib masalan ruxsat bo'ladida haqiqatda masalan boshqalar bir odam haqda aytayotgan bo'lsa ikkinchi odam aytmaslikka ruxsat bo'ladi endi hozir mana bu aytyaptiku endi men indamay turaveray deb turib ya'ni ruxsatni olgandan ko'ra qat'iy bo'lgan narsani olishlik bu narsa avlo baribir garchi joiz bo'lsa ham shu şu ruxsat shuning uchun ham ibn hajar r aytadi ibn battol aytgan deb turib aytadi ajmau ulamolar ijmo qilgan qaysi bir kishi kufrga ikroh majbur qilinsa kofir bo'l yoki o'ldirilasan deyapti va yana u odam qatlni ixtiyor qilsa u odamni ajri allohni huzurida kattaroq bo'ladi ruxsatni tanlaganidan ko'ra ruxsatni ixtiyor qilganidan ko'ra deb turib aytyapti ho'p endi mutafarriqot ulamolar turlicha qilib keltirishi birinchi navbatda munaviy aytadiki dunyo va hamda oxiratni shahidlarini saidi hamza deb turib aytdi qarang mana shuni munaviy aytgan ekan hozir foydalarni beryapti buni fil endi zikr qilingan kishi oxiratda shahidlarni saidi deb aytiladi nimaga chunki li bi ma indahu o'zidagi nafslarini nafaslarini xatarga qo'yganligi uchun u shunday bir nafski Allohning yo'lidagi bir nafs deb aytyapti qori aytyapti Shahidlarda sayyida ya'ni payg'ambardan keyin yoki bo'lmasa uhudni shahidlarni sayyida qiyomat kunda ya'ni uni shahidlarni ichida shahidlarni ichida sayyidligi zohir bo'lishi va hamda uni baxt zohir bo'lishi insonlar butun olamlarni robbisiga qoyin bo'lgan kunda ikkinchi navbatda qoli qissotin zakaroha iibn uuva zikr qilgan qissadan keyin aytgan ibn uhuva endi bu kunyasida bir qissani zikr qilib yuqoridagi hadisda ya'na zikr qilib gapirgan o'zi asli bu yuqoridagi hadisda mana aytib turib bu ulamolarni o'zi siyrati degan va hamda ulamolarni ma'rufga buyurishda munkardan qaytarishdagi o'zi odatlari ular podshohlarni qamchilariga e'tibor bermaydi deyapti nihoyatda kam e'tibor beradi lekin ular ollohni fazliga suyanishdi olloh o'zi qo'ildi deb turib suyanishdi ollohni hukmiga rozi bo'ldi shahidlikni rizq qilib berishiga ollohga niyatni xolis qiluvdi xolis qiluvdi ularni kalomini qalblargacha qattiq bo'lgan qalblargacha ta'sir qiladigan qilib qo'ydi shuning uchun ham qattiq qalblarga ta'sir qilib turib qattiq qalblarni mana yumshatib tashladi qattiqligini kekkizib tashladi va hamda yaxshilikka moyil qilib qo'ydi va ammo hozir bo'ladigan bo'lsa ularga ya'ni ana shu olimlarga dunyo muhabbati qamrab olgan yapishib olgan ularga dunyo muhabbati shunday ustiga chiqib endi bu odamlar past tuban odamlarga ham o'zi tuzuquri gapini o'tkaz olmayapti qanaqa qilib kattalarga podshohlarga gapini o'tkizsin deyapti qani saroy mullalarni yani holati shunday bo'lib qolganda saroy mullalarini e holati shu hech kim hamma masalan artistlar ham chiqib uni so'kib yotadi hamma chiqib so'kadi geylar ham chiqib orqa sevarlar ham chiqib so'kib yotadi misol uchun qarasangiz hamma so'kyapti lekin umuman haybat yo'qda haybat degan narsa yo'q umuman shaldiroq aravasi chiqib ketgan yani, misol uchun qaras shu bema'ni lekin haqiqiy mana yuqorida aytgandek olimlarni o'zi siyrati shu deb aytdiku qarang misol uchun mana qora akalarni yoki bo'lmasa masalan o'zimizni ustoz mana abdulloh buxoriy mana ochiq otib ketishdi qancha ta'sir o'tkazdida ancha muncha ta'sir ta'sirkhop ikkinchi navbatda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan qaysi jihod afzal deb so'raldi rasululloh nima deb javob berdi kalimatu haq zolim bo'lgan sultonni oldidagi haq gap deb turib aytdi yani bu degani ochiqchasig haqni yetkazish mana bu hadisni imom ahmad imom termiziy nasoiy va hamda diyauddin maqdisiy rivoyat qilib keltirgan va hamda isnodini say deb turib aytgan ibnul imod ibnul imod bu ibn kasir kunyalari aytadilarki mana u kishi hadisda zikr qilingan zukiru deb aytamiz hadisda zikr qilingan shahidlarni sanab turib gapirgan muhibbu va man nataq inda imamin yaqulu deb turib muhibbu ali yana, yani mustafa degani muha ya'ni mustafani ahlini eng suyumligi deb aytyaptida ya'ni hamza roziyallohu anhu va hamda zolim bo'lgan imomni oldida haqni ochiq aytgan kishi deb turib aytyaptiuchinchi navbatda xottobiy hi aytadi zero bu yani mana shu so, haq gapni aytishlik eng jihodni afzali bo'ldi afzal jihod bo'ldi chunki qaysi bir kishi dushmanga qarshi jang qiladigan bo'lsa umid bilan xavfni orasida mutaroddiy bo'lib tursa ya'ni bu degani ham umid ham xavfni ikki tarafni ushlab turgan bo'lsa qaysi biri g'olib bo'layotganligi yoki mag'lub bo'layotganligini bilmasa va saltanat sohibi maqurun mau qo'lida maqhur bo'lsa maqhur degani saltanat sohibi uni qo'lida taslim bo'lib turgan mag'lub bo'lib turgan holat bo'lsa ya'ni shu olimni qo'lida mag'lub bo'lib turibdi ya'n faqat talaf endi mana shu olim kishi agar haqni gapirsa ma'rufga buyursa ana shu sultonni talofatga duchor bo'lib qolgan holati bo'lsa yoki o'zini halokatga ahdafa degan nishon qilib qo'ysa mana shu jihot turlarini eng afzali bo'ladi xavf g'olib bo'lganligi uchun o'ldirib yuborsa mayli deysizda o'ldirib uborsa mana rofiqoilarni shunday o'ldirib yuborgan tars etib otib lekin eng yomoni shunday olib qochib ketib ham o'ldirib yuborsa ham mayli deysizda lekin shunday qamab qo'yib qiynab bu narsa ya'ni insonni anchagina sabr sabrbardosh qilish kerak bo'lgan holat bo'lib qoladida ho'p mazahar albatta afzal bo'ldi deb aytyapti ya'ni yuqoridagi ma'rufga buyurib munkardan qaytarish bu afzal bo'ldi nima uchun chunki sultonni zulmi sultonni zulmi o'zini siyosatini boshqaruvini ostidagi hamma kishiga ta'sir qiladi u boshqaruvni ostida nihoyatda ko'pchilik odamlar bor nihoyatda ko'pchilik bor agar zulmdan qaytarsa ya'ni bir podshoh chiqib turib ey podshoh sen ya'ni bir nima olim chiqib turib podshohni sen zulm qilma deb turib aytsa butun xalqni hammasiga manfaatni yetkazgan bo'ladi lekin kofir bo'lib turib qatl qilinib ketgan kishini xilofida u unham foyda yetkazishi mumkin masalan o'zi aslida nimalar shunaqa bo'lib chiqqanda stalinlar lelinlar bir katta podshoh bo'lmagan o'zi shunday xalqni ko'tarib turib e bunday qilishimiz kerak bunday qilishimiz kerak deb turib shunaqa qilib olib chiqib olib chiqib bir yo'li hamma yoqda nima qilib tashladida misol uchun dinsizlik holatigacha olib kelib qo'ydida ya'ni hozir qarang o'zi aslida u qo'lidan hech narsa kelmagan o'zi hammani hayya hayyada haligi ha qilamiz qilamiz deb turib hammani orqaga turgizib yboganda hammani oyoqqa turgizib o'zi olomon yomonda olomon bitta oyoqqa turgandan keyin ancha muncha narsa oldida bir g'ov bo'lmaydida shuni yo'q qilib oi kemirib tashlaydida kemiruvchi jonzotga aylanib qoladi keyin bitta kemiribgandan keyin o'zi shunaqa bo'lib ketganda bitta kemirib turib ya'ni yo'q qilib shunday qo'lga olib olishganda keyin yani lekin qarasangiz podshoh bo'lib qolgan ho'p endi keyingi mavzuyimiztiqaran endi alloh subhanava taolo qatl qilingan odamga ya ya. va yana shu qatl qilingan odamni qotiliga ham kuladi ikkalasini jannat jamlasa deyapti ya'ni ikkalasi ham jannatga ki kirib qoladigan bo'lsa qotilga ham maqtulga ham ikkalasiga ham alloh taolo kuladi deganda u qanday bo'ladi hozir mana hadisda keladi o'ttiz beshinchi raqamdagi hadis abu hurara roziyallohu anhudan keladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdi alloh az vajalla ikki kishiga kuladi ikkalasini bittasi boshqasini o'ldiradi ikkalasi ham jannatga kiradi shunda e, rasululloh qanday bo'ladi bu deb turib aytganda aytadiki bu ollohni yo'lida jang qiladi ya'ni bu musulmon odam ollohni yo'lida jang qiladi u shahid qilinadi alloh taolo keyin narigi qotil bo'lgan odam ya'ni kofir bo'lgan odamni tavbasini qabul qilib qoladi ya'ni musulmon bo'lib ketadida mana musulmon bo'ladi ollohni yo'lida qatl qilinadi u ham shahid bo'lib ketadi yani. degan demak natijada ikkalasi jannatga kirib ketadi buni imom molik va imom ahmad va buxoriy va imom muslim va yana boshqalar rivoyat qilib keltirgan endi hadisni ayrim foydalari birinchi navbatda olloh va jallaga o'ziga loyiq bo'lgan holatda kulish sifatini isbot qilish bor olloh taolo demak ekan ajib holat mn hop endi ikkinchidan jannatga kirishni sabablaridan shahodat mana yani demak shahidlik jannatga kirish sabablaridan hadis shahodatni faziga dalil bo'lyapti uchinchi navbatda islom maqoblahu ya'ni islomdan hozir to'sish bilan birgalikda oldingi narsani ham kechirib yuboraverar ekan qarang islomdan hozir bitta kofir to'syapti uyerda bittasi to'syattidi ikkinchisi masalan to'sayotganligi uchun ham o'ldirib tashladi endi narigi to'suvchini o'zi ham musulmon bo'lib qoldida keyin oldingi narsasi mag'firat bo'lib ketdi yan ana shuni aytyapti to'sadigan bo'lsa ham islom baribir oldingi narsaga nima bo'lyapti yajub hamma gunohiga kafolat bo'lib ketyapti ho'p endi to'rtinchi navbatda hidoyat va hamda tavfiq bu alloh taoloni ya'ni ilayha degani hidoyatga bo'lgan tavfiqda hidoyatga bo'lgan tavfiq yo'l topib olishlik bu alloh azza vajalani qo'l bu rahmati keng bo'lishi va hamda afusi go'zal bo'lishi bilan birga beshinchi navbatda mana bu fazilatjangi ollohni yo'lida bo'lgan kishiga hosil bo'ladi unda ixlosga va hamda istiqomaga undash ham bor ixlosga va hamda istiqomaga undash ham bor oltinchi navbatda valo' maqudun ala robitatil imani demak valo ya'ni do'st tutish mana shu narsa iymonni robitasiga bog'liq iymonni robitasi deb turib aytiladi ya'ni iymon aloqasiga bog'liqda ya'ni alvalo deb aytiladi alloh taolo uchun do'stlashish holati iymonga bog'liq ya'ni boshqa narsa yo'q qotil bo'lgan odam kofir bo'lgach u ollohni dushmani edi mo'minlarni dushmani edi iymon keltiruvdi ollohni suyimli bo'lgan bandalaridan bo'lib qoldi allohni suyimli bo'lgan bandalariga aylandi shu bilan bu odam ham shahid bo'lib ketyapti yettinchidan ilmni ya'ni tashviq bilan rag'bat qilishlik bilan ilmni berishni go'zalligi bor ya'ni ilmni nihoyatda go'zal uslubda beryaptida hozir mana bu hadisda zohir keldi ya'ni ikkita odam a yuqorida aytildiyu alloh taolo ikki kishiga kuladi ke ikkalasini bittasi boshqasini o'ldiradi ikkalasi ham jannatga kirib ketadi deb turib aytguvdi qanday bo'ladi bu deb turib so'radida demak ishtiyoq tug'ildida de? shuning uchun ham man sahobalar roziyallohu anhu rasulullohdan ikkita yuqorida hadisda zikr qilingan kishini holatini so'rashga shoshildi qanaqa bo'ldi yani. deb turib shoshilgan ho'p endi ulamolar turlicha qilib keltirganligi birinchi navbatda buxori hi quyidagi bob ostida keltirgan yani. kofir odam musulmonni qatl qiladida keyin musulmon bo'ladi vayusad keyin to'g'ri bo'ladi va o'zi ham qatl qilinadi deb aytyapti yusadd degani to'g'ri bo'ladi degani u yuqorida tasid degani men to'sish deb aytuboman uchinchi foydani zikr qildiyu tasdiq yana shu islom to'g'ri bo'ladigan bo'lsa oldingini nima qilib tashlaydi kechirib tashlaydi deb aytyaptikanda ya'ni to'g'ri hidoyatda bo'lib qolsa degan ma'noda ho'p yana sayx musimda quyidagi bob ostida kelgan endi joyimizdan aytib ketaveramizda ho'p nima deb kelgan ekan sayx musimda quyidagi mavzu ostida kelgan ekanki ikkita kishini bayoni bor deb aytilgan ikkalasini bittasi boshqasini o'ldiradi jannatga kirib ketadi degan imom borikda quyidagi bob ostida kelgan shahidlar ollohni yo'lida bo'ladi deb aytilgan nasoiyda mujitabada keladiki va hamda maqtul ollohni yo'lida jannatda jamlanishi deb aytildi abu avaada keladi byaya'ni maqtul odamga va qatl qiluvchiga jannatni vojibligini sifatini bayon qilish bor va hamda ibn hibbonda ham keladi zikrul bayan bayonni zikri bor deb aytgan ekan ya'ni nima degan alloh azza va jalla jannatda musulmon bilan uni kofirlardan bo'lgan qotilini o'rtasida jamlaydi sababi mana shundan keyin ya'ni kofir bo'lgandan keyin saddada to'g'rilanib qoladi olloh to'g'irlab qo'yadi yani. va musulmon bo'lib ketadi degan va yana boshqa yana bitta joyda keltirgan ekan ibn hibbon zikru kayfiyati al kafir musulmonni qatl qiluvchi kofir bilan ya'ni shu kofir jannatda jamlanib qolishi haqidagi zikr deb aytgan ekan agard degani olloh to'g'irlab hidoyatga yo'llab qo'ysa haqiqiy quyidagi so'zi bilan bob ajratgan nima degan mana ikkita kishi ikkalasini bittasi sohimni o'ldiradi jannatga kirib ketadi natijada deb turib keltirgan hop endi ikkinchidan alloma sadiy mazkur hadis haqida aytadi mana bu ham ollohni nihoyatda komil yaxshiligi go'zal yaxshiligidan rahmatini kengligidan chunki musulmon kishi ollohni yo'lida jang qiladi kofir uni qatl qiladi olloh musulmon bo'lgan odamni shahidlik bilan mukarram qiladi keyin olloh subhanava taolo narigi kofirga ham o'zini minnatini beradi minnat qiladi haligi qotil bo'lgan kishini islomga hidoyat qilib qo'yadi ikkalasi ham jannatga hammasi kirib ketadi mana shu mana bu holat har tarafdan bandalariga kelib chiqadigan sahiyligidan tafri ya'ni sahiyligidan kelib chiqyapti bu narsa kulish mana ajoyib bo'lgan o'zi ishlardan bo'ladi ajoyib ishlarga olloh kuladi allati shunga o'xshashdan o'zi kulish kelib chiqadi ya'ni ajoyib bo'lgan narsalarga de mana shu holat ham ajoyib holat deyaptida de. yuqorida ikkita odam bir birini o'ldiryapti ikkalasi ham jannatga kirib ketyaptida bir birini o'ldiryapti degani kofir musulmonni o'ldiryapti u shahid bo'lyapti keyin kofir ham nima bo'lyapti musulmon bo'lib qolyapti mana shu holat bu ham ya'ni ajoyib bo'lgan holatlardan mana kofir musulmonni qatliga hukmron bo'lishi fi badil amr ishni boshida amrun g'oyru suyumli bo'lmagan ish kim mana shu qatlga mutajarliy ya'ni jasorat qilayotgan jasorat qilayotgan kishi ham qatlga deyami haligi qatlga misol uchun ollohni yo'lida qatl bo'lib qolishga nima qilayotgan jasorat qilayotgan qilayotganu yerda kofirni aytyapti yaql mana shu qatlga jur'at qilayotgan kishi ya'ni bu qatlga jur'at qilayotgan kofirda ko'pchilik insonlarni zehniga keladiki u zalolatida o'zini zalolatida bo'lib turibdi endi zalolatda bo'lgandan keyin dunyoyu oxiratda jazolanish kerak deb turib shunday zehni bo'ladi lekin allohni rahmati va yaxshiligi bundan hammasidan yuqori gumon qiluvchilar gumon qiladigan narsadan yuqori va hamda o'ylovchilar o'ylaydigan narsadan yuqorida uchinchi navbat ibn abdulbar hadis haqida aytadi ollohni yo'lida qatl qilingan hamma u jannatda bo'ladi inshoollohllohnig kalimasi oliy bo'lishi uchun jang qilgan har bir kishi ham jannatda bo'lgan jannatda bo'ladi degan va vakofir bo'lgan kishilarni kalimasi pastda bo'ladi ya'ni pastda bo'lsin deb turib jang qilayotgan har bir kishi u ham jannatda bo'ladi op to'rtinchidan ibn hajar rahimlo aytadi ibn abdulbar aytadiki hadisni ma'nosi ahli ilmlari nazdida birinchi qotil bo'lgan kishi u kofir edi ya'ni qatl qiluvchi odam kofir edi ibn hajar men aytamanki aytuvchi ibn hajar deb turib aytaman deb endi bu yerda yana bitta boshqa sharhiga o'tib ketyaptida qultu al qoil ibn hajar ya'ni ibn hajar aytadi demoqchi imom buxoriy mana shu gapni o'zini bobida keltirgan ya'ni mana shu buxoriy o'zini tarjimasida keltirgan ana shu keltirganidan chiqarib olgan demoqchida ibn abdulbar shundan keltirgan ekan shuni ibn hajar aytib o'tgan ya'ni tushunarli ha hozir lekin musulmon bo'lishini hech qanday to'sqinlik holati yo'q keyin alloh taolo qotilni mana aligi tavbasini qabul qiladi deb turib aytyaptiyu tavbasini qatl qiladi qabul qiladi deb aytyapti demak musulmon bo'lgan bo'lishi ham mumkin deb aytsa ham bo'ladi demoqchida musulmon bo'lishi ham mumkin keyin qatl qilgan odamni olloh tavbasini qabul qiladi kamalla qutila muslim musliman amdan mana bir musulmon boshqa musulmonni qasddan qatl qiladi hech qanday bir shubhasiz keyin qatl qiluvchi tavba qiladi ollohni yo'lida shahid bo'lib ketadi endi mana shunga o'xshash holati yani mana shunga o'xshagan bir nimalarni holatlarni ba'zi ulamolar man qilgan ekan aytyapti ya'ni shunga o'xshagan holatlarda nima qilgan ba'zi ulamolar man qilib turib tavbasi qabul ya'ni qasddan bir musulmonni qatl qilgan kishini tavbasi qabul qilinmaydi deb turib mazhab qilgan kishilar mana shunga o'xshagan holatdagi kishilarni jannatga kirishini man qiladi deb aytyapti ya'ni bir kishi musulmonni qasddan qatl qilsa o'zi oyatda qattiq vayt kelganu haqiqatda bir kishi musulmon kishini qatl qiladigan bo'lsa uni joyi jahannam deb qattiq vad kelgan shuning uchun ham hami tavbasi bo'lmaydi deb turib ba'zi ulamolar shunday deb mazhab qilgan deyaptilar ho'p shu narsalarni keltirgan ekanda o'zi aslida ibn hajar rahimalloh aytgan ekanda buni lekin mana shundan keyin yana ochiq rivoyatlarda zikr qildi hadis hadisda tavba qilgan qotil u kofir bo'lgan edi deb turib aytgan xullas gapni xulosa shuda kofir bo'lgandi deb turib aytgan ekan ho'p beshinchidan sa'diy mana bu hadis islomga kirishlikka rag'batlantiruvchi hadislarni jumlasidan va hamda tavba eshiklarini ochish ya'ni har qanday vasiyalar bilan ochish jumlasidan bu hadis ham zero islom oldingi narsaga kaforat bo'ladi yaua bu maqoblari degani shu oldingi narsani yo'qotib tashlaydi sindirib tashlaydi degani ya'ni oldingi gunohlarga kaforat bo'ladi va yana inson kufr holatida qilgan narsalarga kafforat bo'ladi zero islom o'zi kufr holatida ya'ni nima qilgan bo'ladi mana ya'ni kufr holatidagi qilgan ishlarini ustida musulmon bo'ladi deyaptida a um, salaf degani deganihattoiki riqob deb aytamiz masalan roqibni jami deb aytsak kuzatuvchilar o'zini botiliga yordam berib turib qatl qilgan kuzatuvchilar ham deb aytyapti ya'ni bu kuzatuvchi uç, misol uchun e, bir kuzatib haligi snaperchi bo'lishi mumkin o'zini botiliga yordam berib turib tars etib shu odamlarni o'ldirib o'ldirib ketyaptida shular ham tavba qilib qolishi shu sababidan mana qo'lga kiritib olgan mollari ya'ni shu narsalarda ham misol uchun qilib qo'ygan ishlari bo'ladida shu holatda ham musulmon bo'lsa alloh qabul qilishi mumkin hammasi mana islomdan keyin afu qilingan bo'ladi ho'p endi keyingi bobimiz endi shahodatni talabida sodiq bo'lish bo'lishqarang sodiqlik bilan shahodatni talab qiladigan bo'lsa shahidiyni manzilati yetkazadi garchi qatl bilan unga yetmagan bo'lsa ham o'ttiz oltinchi raqamdagi hadis ibn hunayf roziyallohu anhudan keladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdi qaysi bir kishi alloh subhanava taolodan shahidlikni chin dildildan so'raydigan bo'lsa olloh subhanau va taolo shahidlarni manzilatga yetkazadi garchi to'shagida o'lgan bo'lsa ham buni imom ahmad va imom muslim rivoyat qilib keltirgan va hamda abu dtda va termiziyda kelgan va nasoiyda va hamda ibn mojida kelgan endi hadisni ayrim foydalari alloh subhana va taolo bandalarni qalblarini bilishi zero allohga ulardan biron bir maxfiy narsasi yo'q ikkinchi navbatda sidiq manzilati nihoyatda ulkanligi bor v topshirilayotgan unga tavil qilinayotgan narsa birinchi navbatda qalbni sodiqligi bo'lishi kerak ya'ni qalb sodiq bo'lishi kerakda muavi rahilo aytadiki sidiq bilan so'ralishi qayd qilindi ya'ni shunday deb cheklanib keldi nimaga chunki amallarni me'yori va hamda amallarni baraka bo'lishini kaliti o'zi shu sidiq shu bilan uni ya'ni amallarni foydalari samarasi umid qilinadi uchinchi navbatda olloh azua vajallani fazlini kengligi va minnatini kattaligi sahiy saxovatini kattaligi bor ho'p to'rtinchi navbatda shahodatga erishishlikka va uni talabida sodiq bo'lishlikka hadis bo'lish bor zero munaviy rayta niyatin fiyin, ali, shahada shahodatni so'rashni mustahab ekanligi bor mana shu hadisda sodiq niyat bilan so'rash kerak beshinchi navbatda shahidlikni fazli bor va hamda shahidlikni martabalarini oliyligi bor hop oltinchi navbatda shahidni martabalarini tafavut har xil ekanligi bor yettinchi navbatda solih amallarga azmu qaror qilish va hamda uni niyatu adaiha. ya'ni ado qilish niyati va hamda niyat o'zini sohibini amali bilan yetkazmaydigan martabalarga yetkazib qo'yadi muai rh aytadiki shahodatni so'rash mustahab ekanligi va yaxshilikka yetish mustahab ekanligi bor endi sakkizinchi navbatda qaysi bir kishi solih amalga azmu qaror qilsa va hamda uni bajarishga istihod qiladigan bo'lsa keyin undan ojiz qolsa o'rtada money bo'lganligi uchun alloh subhanava taolo o'zini savobi bilan alayhi ya'ni fazilatini bildiradi taqviddinsubki aytadilar biz o'zimiz e'tiqod qiladigan narsa Alloh subhanahu va taolo shahidlarda martabasini ya'ni Alloh subhanahu va taolo unga shahidlar ya'ni uni ya'ni shu haligi nimani aytayapti yuqoridagi sidiq bilan shahodatni talab qilayotgan kishini aytyaptida shahidlarda martabasini unga beradi nima uchun maqsadi bo'lganligi uchun va hamda so'rashi bo'lganligi uchun va adami himnal usul ilayha unga yetishlikka imkoniyati yo'q bo'lganligi uchun unga yetishlikka imkoniyati yo'q bo'lganligi uchun ya'ni imkoniyati yo'q yetishlikka lekin chin dilidan so'raganligi uchun alloh taolo beryapti hop endi mutafarriqot ulamolar turlicha boblar ostida keltirganligi mana birinchi navbatda ulamolar har xil boblarda keltirganligi sahih muslimda hadis keladi tolabi yani, shahadatallohni yo'lida shahodatni talab qilishini talab qilish mustahab ekanligi haqidagi bob deb turib keltirgan termiziyda bo'lsa shahodatni so'ragan haqida yani shahodatni so'raydigan kishi haqida kelgan hadis deb turib aytilgan doimiyda bo'lsa alloh taolodan shahodatni so'ragan kishi haqidagi hadis deb aytilgan abu uana bo'lsa bayans sodiq niyat bilan shahodatni so'ragan odamga shahidlik vojib bo'lishini bayoni bor va endi uni talab qilgan odamga deb ham aytganda qarang shunday o'zi bobni o'zida shahlab ketyapti demak sodiq niyat bilan so'rab turib va hamda uni talab qilish kerak mana shunday odamga shahodat vojib bo'ladi va iblahulloh alloh taolo uni shahodatni manzilatiga yetkazib qo'yadi garchi u odam shahid qilinmasa ham to'shagida o'lgan bo'lsa ham ibn hibbon bo'lsa alloh azza vajalla shahidlarni manzilatiga yetkazadi shunday bir kishiniki u odam shahodatni ollohdan so'ragan bo'ladi va hamda unga o'limi to'shagida bo'lgan holatda keladi shunday bo'lsa ham baribir shahidlarni manzilatiga olloh yetkazib qo'yadi degan bahaqiy bo'lsa quyidagi sallavha ostida keltirgan va bu tamanni shahadati va masalatiha shahodatni orzu qilish va hamda masalatiha uni masalasi ya'ni shahodatni masala deb aytiladi so'rash so'rash haqidagi mavzu shunaqa qilib ya'ni ulamolar keltirgan ekanda bu birinchidan endi ikkinchidan mana bu fazilatni hosilqildi hosil qilish hosil nimaga bog'liq ikkita narsani paydo bo'lishiga bog'lanadi ikkita narsani paydo bo'lishiga bog'lanadi birinchidan alloh subhanava taolodan shahodatni so'rash ya'ni inson robbahu inson robbisidan so'raydi nimani shahodatni o'zini yo'lida rizq qilib berishini so'raydi ikkinchi navbatda siq uni talabida sidiq bo'ladi sidiq bo'ladi ya'ni sodiq bo'lish kerak talabida shu shahodat talabida ikkinchisi shu bo'lishi kerak demak birinchi qarang so'rash kerak duo bo'lishi kerak ikkinchidan sidiq bo'lishi kerakda bolish kerak bolish sidiq bo'lishi kerak va va hada in kana fil asl qalb deb turib ya'ni sidiqni o'zi asli o'rni qalbda bo'ladigan bo'lsa ham lekin unga dalil bo'lib turadigan alomatlar bo'ladida ya'ni sidiqqa dalil bo'lib turadigan alomatlar bo'ladi sen sodiqmisan yoki kozibmisan mana shunda alomatlar bo'lib turadi demoqchida fil jumla umumiy qilib aytadigan bo'lsak haqiqiy say harakat qilish kerak bo'ladi shahidlikni sabablarini hosil qilish uchun va hamda uni izlash uchun va hamda imkon bo'lgan vaqtda uni gumon qilinadigan joylariga borib turib izlash kerak bo'ladi ya'ni bu degani jihod maydoniga borib izlash kerak uni u qo'yoq qo'y go'shtni osh yeb izlanmaydi misol uchun hamma o'zini joyida qilish kerak bo'ladi qarang shunday deb sharhlaganda mana ulamolar hadis va yana mana olloh taolo aytganidek ya'ni alloh taoloni so'zi dalil agar agarda chiqmoqchi bo'lganida edi chiqishni xohlaganda edi tayyorgarlik ko'rib qo'ygan bo'lardi deb aytilganda mana demak tayyorgarlik ko'rib qo'yishi bor nimada bo'lyapti bu chiqishni xohlasa bo'lyaptida chiqishni xohlasami ya'ni nima emas quruq bir narsa bilan bo'lmayapti ya'ni ho'p endi uchinchi navbatda aytadi sababi shahada ya'ni ollohni yo'lida qatl qilingan kishiga hosil bo'ladigan shahodatni savobi bu kayfiyati va hamda sifatlari mana buni niyat qiladigan odamga hosil bo'ladiganidan ko'ra ko'p barobar bo'ladi deyapti qarang mana yana takror aytamiz o'zi gap bo'lishi mumkinmi ya'ni bunday demoqchida oddiy de qilib aytsak u masalan hozir niyat qilib qilib o'lib ketgan odam bu ham mayli shahidlik darajasiga yetgan bo'lishi mumkin lekin haqiqiy ana shu jihod maydoniga borib turib shahid bo'lgan odamni baribir darajasi baland da bo'ladi deyapti shuning uchun ham nima deyapti yo'qki ollohni yo'lida qatl qilingan odamga hosil bo'ladigan savob shahidiyni savobi qa qatl bo'lgan odamgada hosil bo'ladigan shahidlikni savobi ham kayfiyati ham sifati ortib boradi mana shu niyat qilib turib o'zini to'shagida o'lib qolgan odamdan ko'ra o'zini to'shagida o'lib qolgan odamdan ko'ra manzilati shahid garchi shahidni martabasiga yetgan bo'lsa ham fahauniaj bu yerda ikkita ajr bo'ladi deyaptida ikkita ajr bor bittasi ajr va qurva va qurobin yana bittasi qurbatlar bo'lyapti ya'ni qurobin bol yani. deb o'qiymiz zero ajrda aslida barobar bo'lsa ham ikkalasi ham barobar bo'lsa degani bittasi jihod maydonidagi kishi bittasi jihod maydoniga chiqmasdan niyat qilib yurgan odamda ho'p lekin amallar allati degani shu amal qiluvchi bajargan amallar u oshicha az, az, bir asarotni keltirib chiqaradi va hamda xos qurbatlarni keltirib chiqaradi bir yaqinlikni qurbatlarni ibodatlarni keltirib chiqaradida xos bir qurbatlarni yani, keltirib chiqaradi demak bu amal qiluvchi amal qilayotgan amallarda shu ortiqcha bir narsa ham bo'lib turadi ya'ni harakat qiladida shu yuqorida aytgandek agar chiqishni xohlaganda o'zi tayyorgarlik ko'rib qo'ygan bo'ladi misol uchun shu oyatda keldiyu jihdga chiqaman deb tayyorgarlik ko'radida endi chiqib ketayotganda ha sen chiqib ketyapsan deb turib terroristni tars etib otib yuboradi bo'ldi mana shu joyda shahid bo'lib ketadida hali chiqmavdi lekin tayyorgarlik ko'ryaptidi endi mana shu alomatida demak bu ollohni fazli olloh uni xohlaganiga beradi xo'p vallohu alam mana yani shu joyda mana to'xtasak bo'lar ekan keyingi hadisimiz o'ttiz yettinchi raqamdan boshlab o'qiymiz